парламентаризм нен Япон тәжрибасы, Узбекистан ва Япония ортасындагы мадани гуманитар сахадагы хамкорлик. Ушбу мавзудагы давра сухбаты Олий Мәҗлис Канунчылык палатасынын халыкара ишләр ва парламентлар аро алоқалар комитеты тарафыннан ташкил ителди. Тадбирда ta'kidlangandek, ikki mamlakat o'rtasidagi davlatlar aro munosabatlarining muhim tarkibiy qismi bu parlamentlar aro aloqalar bo'lib, ushbu tizimdagi o'zaro hamkorlikni faollashtirish zarur. Yaponiya parlamenti vakillari O'zbekistondagi so'nggi parlament saylovlarida kuzatuvchi sifatida faol ishtirok etgan va ularning natijalariga ijobiy baho bergan. Joriy yil ham yurtimizda bo'lib o'tadigan saylovlarda kun chiqar mamlakat vakillarining xalqaro kuzatuvchi sifatida qatnashishi kutilmoqda. Qonunlarni qabul qilishda mahalliy vakillik organlari Yaponiyada katta rol o'ynayotgan. Parlamentning qonunlarini sifatiga mana shu mahalliy kengashlar, mahalliy hokimiyatlarning ta'siri, demak joylarda qonunlar qanday amalga oshirilyapti, sifati qanday joylarda seziladi. Shuning uchun ularda qonunlarni qabul qilishda mahalliy vakillik organlarining ta'siri, ya'ni takliflari, fikr munosabatlari ham katta e'tiborga olinar ekan va shunday mexanizm ham bor ekan. Bu mana shu tajribani biz kuzatdik va bizni ham bu ancha qiziqtiradi albatta va kuchaytirishimiz kerak. Biz shu yo'nalishda rivojlanishimiz kerak degan bir masalani biz muhokama qildik. Davra suhbatida Yaponiyada O'zbekistondagi keng ko'lamli va jadal islohotlar diqqat bilan kuzatilib, yuqori baholanayotgani e'tirof etildi. Qayd etilgandek, O'zbekistonda yuz berayotgan o'zgarishlar ikki tomonlama hamkorlikni yanada faollashtirish uchun yangi keng imkoniyatlar ochib beradi. Bizani Nagoya universiteti vakolatxonasi ham nafaqat oliy ta'lim muassasalari yoki universitetlar bilan hamkorlik qilib kelmoqda, balki biz mana shu O'zbekiston Respublikasi parlamenti bilan ham yaqin Yaponiya hukumatini huquqiy yordam degan dasturlari bor. Mana shu huquqiy yordam dasturi doirasida Nagoya universiteti ham faol ishtirok etib kelmoqda. Bu ishtirokning asosiy maqsadi O'zbekistonda dolzarb qonun hujjatlari, yangi qonun hujjatlarini, loyihalarini tayyorlash. Nagoya universiteti professorlari bilan mana shu Oliy Majlis o'rtasida muntazam ravishda doira suhbatlari, seminarlar yoki Вебинарлар уюштуруп турабыз. Тадбир давомида Ўзбекистон ва Япония ўртасидаги парламентлараро маданий ва гуманитар ҳамкорликни ривожлантириш ҳамда уларни янада жаддаллаштириш масалалари атрофлича муҳокима қилинди.